Hindiston joriy tarixida balkida misli ko'rilmagan hind milliy dinining namoyishi. Taqvodorlar Ram xudosi haqqiga duo qilishmoqda. Ayodhya hind afsonalarida Ram xudosining tug'ilgan yeri deya ta'riflangan va endilikda millionlab inson uning tug'ilgan joyi deya ishongan yerda bosh vazir jome ibodatxonasini ochmoqda. Umidimiz ro'yobga chiqdi. Go'yoki xudoning o'zi o'ngimizda namoyon bo'lgandek. Bu shahar Hindistonning tamal toshidek. U islom va hind dinlarining uchrashgan yerida joylashgan. Ibodatxona bir vaqtlar masjid bo'lgan yerda qurildi. Ko'plar buni hind dinining ustuvorligi sifatida talqin qilishmoqda. Biz hech kimning masjidini buzmoqchi emasmiz, ammo bu masjid bizning xudomiz tug'ilgan yerda qurilgandi. Biz endi bunga toqat qilmaymiz. Bu joy hindlarga oliy mahkama qarori bilan berilgandi. Shaxsiy mablag'lardan yig'ilgan 100 millionlab dollar mablag' ibodatxonani qurish uchun sarflandi. Ammo bosh vazirning huzuri diniy marosimni davlat miqyosidagi siyosiy marosimga aylantirgan. Va bu yerning tarixi nazarda tutilsa, ko'plar bu holatni o'ta bahsli deya ko'rishmoqda. Bundan 30 yil avvalga qadar bu yerda masjid bor edi. Hindlardan tashkil topgan olomon masjidni noqonuniy ravishda vayron qildi. Buning ortidan mamlakat bo'ylab diniy zo'ravonliklar boshlanib ketdi. Minglab inson halok bo'ldi. Ayodhyalik musulmonlar uchun bu juda og'riqli xotira. Anvari begumning eri Muhammad Ayodhyada o'ldirilgan 17 insondan biri edi. Uning bizga aytishicha, erining qo'l oyoqlarini kesib, jasadini qopga tiqishgan. O'sha kuni men eng yaqin suyanchig'im, hayotdagi yo'ldoshimdan ayrildim, deydi u. O'g'li Suhrob mamlakat rahbarlari ularga yordam beradi deya umid qilgandi. Ular kelib, bu qilmishlar noto'g'ri deb qo'llab ko'rsatishlari kerak edi, ammo bunday qilishmadi. Ko'plarning bizga aytishlaricha, bu marosimdan keyin zo'ravonliklar yana avj olishi mumkin. Shuning uchun bir necha haftaga shaharni tark etishmoqda. Mamlakatdagi hamma siyosiy kuchlar bu kabi diniy siyosiy tanglik davrida tinchlikka da'vat qilishdi. Ammo bosh vazir rahbarlik qilgan BJP o'zining hinduizmni targ'ib qilishning tajovuzkor siyosati doirasida ibodatxona qurilishini qo'llagan. Ana shu siyosat tufayli ham bir necha 10 yil avval kichik siyosiy harakat bo'lgan BJP hozirda yengib bo'lmas ko'rilgan yirik kuchga aylandi. BJPning mahalliy qarorgohlaridan birida ibodatxona ochilish marosimiga tayyorgarlik onlari. Men ushbu firqadan parlament vakili Lalu Singh bilan suhbatlashdim. Dunyoviy davlat rahbarining hindlarning yirik diniy marosimida ishtirok etishi qabul qilinarli holat deb o'ylaysizmi? 100% to'g'ri amal. Mamlakatdagi aksariyatning madaniyati millatda ustuvorlik qiladi. Lekin bu biz ozchiliklarni hurmat qilmaymiz deganini anglatmaydi. Ibodatxona ochilishi bosh vazir Modining qayta saylanish uchun yangi harakatlarning ibtidosi sifatida ko'rilmoqda. Kutilishicha, bu amallar unga yana bir yirik g'alabani ta'minlaydi. Ammo bu g'alaba mamlakat aholisini yanada qutblashtirishi mumkindir.